Ortimdan g'iybatlar qildilar nechun? Do'st deganim do'st bo'libdi manfaat uchun. Bir so'z demay ketdi yorim ko'nglim uchun. Men ularning bariga bir kulib qo'ydim. Allohdan so'radim dardimga davo. Do'stlarim ekan go'yo o'zgaruvchan havo. Hayotimda chalindi dardli bir navo. Men ularning bariga bir kulib qo'ydim. Onam so'radilar, ne bo'ldi deya. Ne dard seni qiynar, ayt jonim deya. Onamga hammasi ajoyib dedim. Men onamga qarab bir kulib qo'ydim. Gohida omad ham meni tark etdi. Bir yelkadosh sirdoshga hayot zor etdi. Dushmanlar.